Yana maqtanyapti demanglar-u, shunaqangi bomba pechenye retsepti bilan keldim. Xullas, elangan un, sariyog' solib yaxshilab uqalab olamiz. Ketida разрыхлитель ni ham solib aralashtirib olamiz. Smetana, shakar, vanilin shakari, tuxum sarig'ini solib xamir qorib olamiz. Qorib olgan xamirlarimizni 10 minut tindirishga jo'natamiz. Начинка siga maydalangan yong'oq, quyultirilgan sut quyib aralashtiramiz. Tinib olgan xamirlarimizni 12 bo'lakka bo'lib, yana 10 minut tindiramiz. Endi esa shu joyga yaxshilab e'tibor beramiz. Xamirlarimizni o'rtasini emas, chekkalarini yoyib, videoda ko'rsatilgandaqa qilib начинка ni solib tugib olamiz. Tugib olgan xamirlarimizga videoda ko'rsatilgandaqa qilib shpatel bilan shunaqa 3 ta chiziqcha tushirib olamiz. Endi esa shu joyga yaxshilab diqqat qilamiz. Tushirib olgan chiziqchalarimizni pinset yordamida xuddi shu ko'rinishda qimchilab chiqamiz. Keyin узор lar berishni boshlaymiz. Agar siz yong'oq yoqtirmasangiz, uydagilarga yoqarmikin deb o'ylanib o'tirgan bo'lsangiz, ichiga xohlagan начинка ngizni ishlatsangiz bo'laveradi. Tayyor bo'lgan pechenyelarimizni ustini xohishga qarab bezatib olsak bo'laveradi. Xohlasanglar bodom, xohlasanglar yong'oq. Pechenyelarimizni listga joylab pishirishga jo'natamiz. Pishib chiqqandan so'ng ustilariga xohlagan siropinglarni surib dasturxonga tortsanglar bo'ladi. Retsept yoqqan bo'lsa, layk bosib saqlab oling va menga obuna bo'ling. Ishoning, bundan zo'r pechenye retseptini qidirib ham topa olmaysiz.